Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, aziz aka-ukalar, bizni kuzatib borayotgan YouTube ahli. Bugungi videolarimizga xush kelibsizlar, aziz aka-ukalar. Bugungi videolarimizda juda katta yangilik, yana bir Eshbek Sattarov kolxozimizda, nohiya do'stida. Xo'p, Eshbek Sattarov darvozasidan kirgandan keyin bir 3 kilometrga kirib kelasizlar. Shu yerda 24-maktab bor. Mana ko'chani ham olib jaring. Bu yerda o'zi ko'pchiliklar biladi. Bilmagan aka-ukalar bo'lsa, yanada sizlarga batafsil ma'lumot beramiz. Aka-ukalar, oldin ham sizlarga video qilganman, yanada video qilyapman. Hozir sezon boshlandi. Стройка sezon ya'ni. Xo'p, bu yerda nimalar arendaga beriladi? Опалубка, faner, брус, стойка, hamma narsa bor deyarli. Monolit uchun ya'ni. Shu videoning oltidan bitta-bitta layklar bosingizlar, ayamasdan gruppalarga taqsim qilib qo'yingizlar, tarqatib qo'yingizlar. Yanada xursand bo'lamiz. Bu xalqimiz uchun juda foydali bo'ladi. Assalomu alaykum, бародари азиз, подписчики муҳтарам, хуш омадед ба канали ман. Имрӯзанги навори мода, бародаро, стойка, фанер аренда дода мешава барои монолит. Иҷада фанер ҳастай, стойка ҳастай, брус ҳастай, бо як намуди омодагиай, нав омодагиай, а? Ремиси калон омодагиай, номиш ремис будай. Ҳамиам аренда дода мешава. Ҳами видеоро лайк бизанин, якта якта комментария хуб бинависин. Видео насиб боша, фойда меояд, ҳами одамода фойда меорад. Марҳамат, тамоша кунем, мо ба тафсил маълумоти стойкара ҳамаша нархнавоша гап мезанем, номероша дар экран мемонем, бемалол биёин, бибарем. Mana, aka-ukalar, arendaga olib ketgan aka-ukalar ishini bitkarib, mana yana olib keldi mana. Mana shu olib ketasizlar, keraklisini ishlatasizlar, yana olib kelib berib ketasizlar mana. Bu akalar mana ishini bitkardi mana. Xo'p, mana, hurmatli obunachilar, videoni boshladik. Mana Remis Kalon. Mana shundan boshlaymiz. Ина, подписчики aziz, Remis Kalon ham arenda дода мешава. Xo'p, narxi nechi so'm? Narxi 100 somon, 100 somon bir kungami? Bir kunga 100 somonga arendaga beriladi. Xo'p, yanada arzon qiladi ekan. Eshbek Set kanali nomidan deb kelsalaringiz, yanada скидка si bor, arzonroq qilib beramiz deyapti mana. Xo'p, faner. Fanerga keladigan bo'lsak, bu faner nechi so'm? 5 so'm. Kuniga, bir kunga 5 so'm, ha? Seli faner ham farqi yo'qmi? Selifaner 5 so'm, unisi 2,5. Ha, seli faner 5 so'm, Кусок lari кусок lari 2,5 dan, ha? Xo'p, faner 5 somon, ik maydosh 2.5 somoniy аренда дода мешава. Як рӯз, bir kunga, як рӯзда аренда дода мешава. Барои фундамента ё? Ha, барои фундамент isida buday. Yana, подписчики aziz, arendaga ham sotiladi. И furushi ham arenda mешава, дода мешава. Sotiladi ham, arendaga ham beriladi, akalar. Фундамент uchun bu. Mana ko'ryapsizlar. Xo'p, bu yoqqa kelamiz. Bu yerda mana yangi fanerlar bor. Yangi faner. Mana. Yangi fanerlar, akalar. Nechiga nechi fanerlaringiz? 1.22, 2.44. Ha, 1.22 ga 2.44. Xo'p, bu yoqqa kelamiz. Mana, стойка larga kelamiz. 3 xil namudda стойка bor. Bittasi 2 2 metr. Eng uzuni, Ha. Eng uzuni 2 metr, 1.70. 2 metr darozish, yagi 70. 1.20. 1.20, yagi bestak, yagi 70, 2 metr, u ham arenda. Narxi birmi? Kattalari 1 so'm, bunday moydalar 70 lira. Kalonish 2 metra 1 somon, 1 so'm, moydalari 70 dirhamdan, 70 dirham yay. Брус larchi? Metri 50 dirham, ha? Xo'p, брус ning metri 50 dirham. Размер da bor, hamma размер. Har hamma размер da bor. 50 dirham бруса metrish, har xil размер i shastay. Yana. Yana nimalar bor? Xo'p, стойка lar bor, mana, ko'ryapsizlar. Kimga nechta kerak, topib beradi. Mana bu yoqda yangi стойка lar ham kelgan. Bular buzilib turganda bular. Mana ko'ryapsizlar. Mana стойка lar. Mana yangi стойка lar ham bor. 500 taga yaqin стойка si bor. 3 xil namudda стойка bor. Mana. Kimga kerak bo'lsa, kelasizlar. Bu yerda 2000 ta? 2000 dona bor ekan bu yerda. 2000 dona hastay. О, ҳозираш дамиқа дора. 10,000 дона ҳастай ҳозираш. Биёин, мешавад. Хоб, ина фанера нишон додем. Ина барои фундаментам нишон додем. Ина. Айраҳ омаданда ина. Дид, ина бинин. Айраҳ омаданда дасти чапба. Ай Ешбек даромадӣ, дасти чап. Рост поён рафтанда дасти чап. Ина иҷода мактаби 24 ҳастай. 24-maktab bor. Xo'p, aka-ukalar, kelingizlar, yana arzon qilib beramiz deydi. Bemalol стройка larga olib borib, ishlaringizni oldinga jurtirishlaringiz mumkin. Hay, nima deymiz? Sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Bizni kuzatishda davom etingizlar. Ekranda telefon nomerlari qo'yiladi. Доставка ham qilib berasizlarmi? Yo'q, доставка qilmaysizlar, a? Доставка qilinmaydi, kelasizlar o'zlaringiz, ortib ketasizlar. Mana shu joyda. Yana qilib beradi, ha, joyda. Доставка надора, худтон миёин, бор мекунин, мебарин, бо обратно оварда метин. Ина. Hay, зинда ва сарбаланд бошин то видеои оянда.